Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Rashk olovida qovrilayotgan turkiyalik taniqli aktrisa Fahriya Evcen turmush o'rtog'i Burak O'zchivitning har bir qadamini ko'zdan qochirmayapti. Bunga sabab erining ruminiyalik xonanda Inna bilan shampunning reklamasida suratga tushgani sabab bo'lmoqda. Sevgi istirobi serialda Kamol roli bilan tanilgan Burak ushbu shampunni ishlab chiqaruvchi kompaniya bilan 6 yildan beri hamkorlik qilib keladi. Fevral oyida ruminiyalik xonanda Turkiyada konsert bergach, ushbu kompaniya mahsulotining reklamasi uchun aynan Inna va Burak juftligi tanlangan. Reklamani suratga olish ishlari 5 kun davom etdi. Oqibatda Burak O'zchivit va Inna bir-birlariga ancha yaqin bo'lib qolishdi. Garchi suratga olish jarayonida Fahriya eridan 1 daqiqa ham ajralmagan bo'lsa-da, Innaning Burakka nozli qarashlari uni shubhalantirgan. Hatto suratga olish maydonchasida Fahriya xonim janjal ko'tarishga bir bahya qolgan. Shunga ko'ra ruminiyalik xonanda bilan erining munosabatlari jiddiylashib ketmasligi uchun Fahriya Evcen Burakka taqiq qo'ydi. Endi Burak o'zining ijtimoiy tarmoqlaridan foydalanishi umuman mumkin emas. Darvoqa, Burak O'zchivit ushbu reklamadagi xizmati uchun 1 million dollarga ega bo'ldi. Albatta, ishq bor yurakda, rashk bor deb bekorga aytishmaydi. Ushbu juftlik munosabatlar o'z o'rniga tushib ketadi degan umiddamiz. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.